Videoni erinmasdan boshidan laykni bosib qo'ying, hoji aka. Qo'ylarni elitalardan, toza variantlardan bugunga yetib keldi. O'zimizni qo'ramizga qo'ylarni qaranglar. Haqiqiy zotini olib ko'paytirib yuraman dedingizmi, mana yetib keldik. Bu shalpon quloqlarni qarang, jonivorlarni. Mana o'zi pash to'qliga chiqib qolgan barralarimiz yetib keldi. Yosh oyliklari где-то, akalar, 6 oylikdan o'tib qolgan. Jonivorlar qarang, yung ko'z to'kiladigan variantidan. Videoni erinmasdan oxirigacha ko'rib turinglar. Bor ma'lumotlarni sizga qo'ldan kelgancha yetkazamiz. Akalar, biz съёмка larimizni Namangan viloyati, Namangan tumani, Tepaqo'rg'on qishlog'ida съёмка qilyapmiz. Bugun hafta kunimizga payshanba, 2026-yil. Sanamiz 30-aprel, съёмка si boshladik. Xudo xohlasa, videoni ko'rib turaverasizlar. Mana. Xudo xohlasa, manfaatli video bo'ladi. Jonivorlarni qaranglar, maza qilib o'sha uzoq yillar bolasini olib ko'paytirib yuradigan variantlardan bugunga yetib keldi. Birinchi partiyamizga soni 10 dona, bir dona qo'chqori bor. Qolgani urg'och variantidan. Mana dumbog'ochlariga e'tibor bilan qaranglar. Hammasi ayri dumba, tik dumbasidan. Stakan tuyoq, hammasi bir-biridan go'zal. Shu zotini olib seleksiya qiladigan variantlardan. Shalpon quloqlardan yetib keldi bugungi o'zimizni qo'ramizga mana. Yunglari o'zi to'kilib ketadigan varianti. O'zi pashta sutga to'ygan bular, umuman qaytmaydi, barradan o'tgan. Pash to'qliga yaqinlashib qoldi bular. Qo'chqorni kuzda elitasini qo'shing, zotini olib ko'paytirib yuradigan variantlaridan. Xo'p, akalar, bularni yosh oyliklari o'sha 6 oylikdan o'tib qolgan, bo'ylari 75, 70 плюс минус da. Aksariyati 70 dan oshiq. Bitta ikkita endi mana shular 70 dan nima bo'lmasa, qolgani lekin hammasi 70 dan ziyod. O'sha yaxshi variantdagi qo'ylar. Yunglarini qarang, o'zi to'kilib o'ta elita bo'lib ketadigan variantlardan yetib kelibdi. Kish, mana o'zimizni qo'ylarimiz ishonchli. 10 dona, bir dona qo'chqori bor. Telefon qilaversa, xudo xohlasa, ishlaring bitadi. Narxlarni ham yo'lida qilib, chiroyli qilib qo'yib beramiz. Xo'p, bularda, akalar, narxi akalardan bo'lsak, 4 million 800 ming so'mdan bo'lsa, Toshkentgacha доставка sini qilib beramiz. Undan yog'i kelishilgan holda uyushtirib beramiz. Hamma viloyatlarga bor, просто kelishamiz. Telefon qilsalaring, bitta olasizlarmi, ikkita olasizlarmi, xudo xohlasa, ishlaringni bitiramiz. Telefon qilaverasizlar ekrandagi nomerlarga, 24 soat aloqadamiz. Mana yerni ham yeyapti, chunki xo'rob o'ta charcha chars qo'ylar. Mana shalpon quloq jonivorlarni qarang. Mana bir-biridan go'zal, haqiqiy элитный lari. Hammasi dumbog'ochlari. Mana shunisi qo'chqor, mana bir donasi qo'chqor. Shu qolgan sol urg'ochlarda hammasida belda ko'k краска si bor. Qo'chqornikida yo'q mana. Mana shunisi qo'chqor. Qo'chqor ham o'ta elita, uzunligini qarang, jonivor o'zi yunglari to'kilish boshladi buni. O'ta необычный sidan. Mana. Olib boqinglar, akalar, zotini olib ko'paytiraveradigan variant. Baqa qo'ng'iroqchi yuzlarini bir ko'rishsinchi. Mana hammasi o'sha bir-biridan go'zal. Shu Bahoro degan variant, buni qaranglar. Tanlab olishga плюс минус lari bo'ladi. Hech kimda aytgan bo'lmaydi. Akalar, telefon qilasizlar, xudo xohlasa, ishlaringni bitiramiz. Mana bemalol ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqaveringlar. Yo'qsa biz keyingi partiyalarimizni olib chiqamiz. Videoni erinmasdan tomosha qilib turinglar. Keyingi partiyamizga mana urg'ochlar, haqiqiy elitalardan boqmoqchimiz, mana yetib keldi, qaranglar, jonivorni quloqlari shalpon quloq, o'ta go'zal. Jonivorlarni qarang, hammasi dumboshlar, tikka tikka yorilmasidan, mana qaranglar. Qo'y qilib ko'klam kelib qoldi. Bundan buyog'i baqsalaring zo'r bo'ladi, buni qaranglar. Jonivorlar uzun uzun, haqiqiy o'ta великан qo'y bo'lib ketadi bular. Ozgina ozgina tarbiyalab, yemini berib, uni ko'kda boqsalaring bor, uni dalasi borlar tashlab qo'ysa, bu qo'ylarni kuziga haqiqiy daromad qiladi bular. Soni 4 dona, yosh oyliklari bir 4 oylik atrofida. Yeb icharlarida umuman ayb nuqsoni yo'q, chars qo'ylar. Mana ko'zlari qarang, bir-biridan go'zal, oxuvlari. Haqiqiy kiyigidan so'raganlarga mana yetib keldi. Soni 4 dona. Xo'p, akalar, bo'ldi. Bo'ylari shu 60 плюс da. 60 плюс da. Narxlari, mana qaranglar, yuzlarini chalpan quloq. Mana bir-biridan go'zal. Xo'p, narxi, akalar, 4 million 100 ming so'mdan Toshkentgacha доставка sini qilib beramiz. Undan yog'i kelishilgan holda. Mana akalar, aloqaga chiqaverasizlar. 4 million 100 ming so'mdan bo'lsa, ketdi. Hammasi bir joyga. Qaranglar, bir-biridan go'zal oxuvlari, haqiqiy elitalari yetib kelgan. Urg'ochi bari. Maza qilib boqinglar, mana. Olib tashlab qo'yadigan varianti keldi. Qaranglar, qo'zilarimizni. Hop, yo'qsa biz keyingi partiyalarimizni olib chiqamiz. Keyingi partiyamizga mana to'qliga chiqib qolgan yosh oyliklari 5,5 oylik atrofidagi qo'zilar. Jonivorlarni qarang, bir qop yungni ichida emas. Bo'ylari 65 plyusda, aloqaga chiqarasizlar, xudo xolasa qo'y qilib qilib baqib yuraman degan ko'ramiz, aloqada bo'laverasizlar. Xudo xolasa narxlari yo'lida bo'lyapti. Bir qop yungni ichida emas. Maza qilib boqinglar. Xudo xolasa jonivorlar yaxshi effekt beradi. Mana qo'zilarni qarang, yeb ichishlarini. Mana. Akalar, narxi 4,5 million so'mdan bir joyga ketaveradi. 4,5 million so'mdan bo'lsa, xudo xolasa xayri bor. Telefon qilaverasizlar, ishlaring bitadi. Mayli, mana 4 million 300 ming so'mdan qilib beramiz. 4 million 300 ming so'mdan, 200 ming so'mdan kam. Xudo xolasa uylaringga yetib boradi. Aloqada bo'laverasizlar. Mana jonivorlarni hammasi yuzi ham bunaqa go'zal variantlaridan qaranglar. Mana aloqada bo'laverasizlar. Quyruqlari ochiq, hamma yoq dumbash tikka tikka yorma dumbasidan. Xudo xolasa narxlari yo'lida bo'lyapti, chiroyli narxlarda qilib beramiz. Mana qo'zilarni qaranglar. 4 million 300 ming so'mdan ketaveradi, aloqada bo'laverasizlar. Yo'qsa biz oxirgi partiyamizga ikkita o'ta go'zalini, arashanini olib qo'yamiz, jo'la chiqadi. Akalar, keyingi oxirgi so'nggi partiyamizga mana элитный lardan, toza variantlardan yetib kelgan bir dona bodom gulidan, bir dona bundaqa arashanidan yetib kelgan. Bu qaranglar jonivorni quloq tashlashlariga nechi, yuzlarini qarang jonivorni. Bular jonivorlar qo'zi hali. Bo'yi ham 80 plyusda. Jonivorlarni qaranglar, dumboshlar tikka tikka элитный laridan mana bir juft. Jonivorlarni qaranglar, yunglari olib qo'yilgan. Qo'chqorni zo'rini qo'shib, mana bolalarini ko'paytirib yuradigan bo'lamiz. Aloqada bo'laverasizlar. Jonivorlarni tishi hali qo'zi, bitta tishini ko'rsatib qo'yaylik. Mana guruch hali jonivorni tishi. Narigisi ham mana qo'zichoq. Qaranglar, bu quloqni nechi. Mashalloh, qo'ylarni qaranglar, quyruqlari haqiqiy tikka tikka. Akalar, bular narxi keladigan bo'lsak, jupini olsalaring 8 million so'mdan ketaveradi, xayri bor. Lekin bu bittasini olsalaring, akalar, buni tozasi, mana qulog'i 19 mana shuni. Mana почти 20 ham chiqib qoladi bu gaparitini kattaligini qarang. Jonivorni mana. Xo'p, bunisini o'zini 10 million so'mga beramiz. Jupini olsalaring 8 million so'mdan ketaveradi. Aloqada bo'laverasizlar. Bir jup 50 tasidan boqmoqchi bo'lganlar tavsiya qilib qolamiz mana. Jonivorni qarang, quloqlarini. Haqiqiy 50 toza variant mana bundaqa bo'ladi. Haqiqiy jonivorni qarang. Uzunligi ham o'ta uzun. Qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. Akalar, videolarimizda kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Hammani chorvasiga Alloh baraka bersin.